Assalomu alaykum. 2023-yilda Innovatsion rivojlanish agentligi tomonidan e'lon qilingan ilmiy loyihalar tanlovlariga ilmiy tadqiqot subyektlari tomonidan yagona elektron platforma orqali jami 96 ta loyiha talabnomalari qabul qilindi. Mazkur loyihalarning 59% shundan 29% texnik va moliyaviy iqtisodiy ekspertiza bosqichlarida hamda 30% oliy ta'lim fan va innovatsiyalar vazirligi huzuridagi fan yo'nalishlari bo'yicha ilmiy texnik kengashlar xulosasiga ko'ra keyingi bosqichga tavsiya etilmadi. Buning asosiy sabablari, ya'ni O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2020-yil 9-martdagi 133 sonli qarori bilan tasdiqlangan ilmiy tadqiqot ishlariga davlat buyurtmasi to'g'risida nizom shartlari va talablariga javob bermaganligi va shakllantirilgan loyihalar qo'yilgan talablarga mos kelmaganligi asosiy sabab sifatida ko'rsatilmoqda. Jumladan, talabnomaga ilova qilingan shakllarning to'liq emasligi va to'g'ri rasmiylashtirilmaganligi, ijrochi tashkilot tomonidan tasdiqlanmaganligi va loyiha rahbari tomonidan elektron platforma orqali taqdim etilmaganligi, ijrochi tomonidan taqdim etilgan loyihalarning davlat buyurtmasiga mos emasligi, jumladan loyiha natijasida yakuniy mahsulotni yaratilishiga hamda loyiha natijalarining tijoratlashtirish imkoniyatlarining to'liq yoritilishiga va ilmiy tadqiqot loyihasini amalga oshirishda qo'llaniladigan usul va yondashuvlarning aniq belgilanmaganligi va ilmiy yangiligiga e'tibor qaratilmaganligi, taqdim etilgan moliyaviy iqtisodiy hisob kitoblarining batafsil yoritilmaganligi bois keyingi bosqichlarga tavsiya etilmasdan qolmoqda. Bu yo'nalishda olimlar va tegishli soha mutaxassislari yil davomida 10dan ortiq seminar va treninglar tashkil etildi. Shuningdek, bundan tashqari fuqarolardan ilmiy loyihalarni shakllantirish bo'yicha 39 ta murojaat ko'rib chiqilib, murojaat mualliflarining 12 ta murojaati qanoatlantirildi va 27 tasiga tushuntirish berildi. O'tkazilgan tanlovlar natijasiga ko'ra, 2023-yilda g'olib deb topilgan loyiha ijrochi tashkiloti hamda rahbarlari bilan ilmiy faoliyatga oid davlat dasturlari doirasida umumiy qiymati 248.3 milliard so'm bo'lgan jami 161 ta loyihalarni amalga oshirish bo'yicha shartnomalar tasdiqlandi. Hozirgi kunda ilmiy faoliyatga oid davlat dasturlari doirasida bajarilayotgan loyihalarning umumiy qiymati 970 milliard so'm bo'lib, 558 tani tashkil etmoqda. Shuningdek, 2023-yilda yakunlangan 302 ta ilmiy loyihaning natijasiga ko'ra, mahalliy darajada yangi mahsulotlar ishlab chiqarish salohiyatiga ega 269 ta loyihalar doirasida chiqindilarni qayta ishlashga asoslangan texnologiyalar, resurslarni tejash, qishloq xo'jaligi ekinlarini yetishtirish bo'yicha usul va qurilmalar yaratildi. E'tiboringiz uchun rahmat.